Assalomu alaykum. Xabar 24 kanali o'z ishini boshladi. Kanalimizda birinchi bo'lsangiz, podpisatsiya va qo'ng'iroqchani bosib qo'yishni unutmang. Bugun dasturimizda Farg'onada 5 yashar o'g'lini sotayotgan ayol ushlandi. Toshkentda yo'lovchi tashuvchi Gazel Lacetti bilan to'qnashib ag'darilib ketdi. 11 milliard so'mlik kuchli ta'sir qiluvchi dorilarni pullashga uringan jinoiy guruh fosh etildi. Mehnat migrantlari uchun 10 yillik elektron hujjat joriy etildi. Malida portlashlar uyushtirildi, 52 yaqin odam qurbon bo'ldi. Endi esa shu va boshqa xabarlar tafsiloti bilan batafsil Xabar 24 kanalda kuzatib borishingiz mumkin. Farg'onada 5 yashar o'g'lini sotayotgan ayol ushlandi. Farg'ona viloyatida bolasini 5000 AQSh dollariga sotayotgan ayol aniqlandi. Bu haqda Yangi davr informatsion dasturida ma'lum qilindi. Bosh prokuratura huzuridagi iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurashish departamentining Farg'ona viloyati boshqarmasi tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbirda bir ayol o'zining 5 yoshli o'g'lini boshqa fuqaroga 5000 AQSh dollari evaziga sotmoqchi bo'lgani aniqlandi. Ma'lum bo'lishicha, departament xodimlari ayolni kelishilgan pulni olayotgan vaqtida qo'lga olgan. Mazkur holat yuzasidan Jinoyat kodeksining 135-moddasi 3-qismi A bandi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda. Toshkentda yo'lovchi tashuvchi Gazel Lacetti bilan to'qnashib ag'darilib ketdi. 10 avgust kuni soat 07:10 Toshkent shahar Chilonzor tumani Bunyodkor va Do'mbirobod ko'chalari kesishgan chorrahada yo'l-transport hodisasi sodir bo'ldi. Ichki ishlar vakili yo'l xavfsizligi xodimi boshqarmasi xabariga ko'ra, haydovchi 1983-yilda tug'ilgan, Shega boshqaruvidagi Gazel rusumli hamda haydovchi 1952-yilda tug'ilgan, KU boshqaruvidagi Lacetti rusumli avtomobillar ishtirokida to'qnashuv sodir bo'lgan. Natijada Gazel avtomobili haydovchisi va 6 nafar yo'lovchisiga, shuningdek, Lacetti avtomobilining 1 nafar yo'lovchisiga birinchi tez tibbiy yordam ko'rsatilgan. Mazkur yo'l-transport hodisasi yuzasidan Toshkent shahar Ichki ishlar bo'limi boshlig'i yo'l xavfsizligi xodimi boshqarmasi xodimlari tomonidan surishtiruv olib borilmoqda. Mehnat migrantlari uchun 10 yillik elektron hujjat joriy etildi. Rossiyada uzoq muddat qolishni istagan xorijiy fuqarolar uchun 10 yillik elektron hujjat joriy etildi. Bu haqda Ichki ishlar vakili TASS axborot agentligiga xabar qildi. Elektron hujjatda xorijiy fuqaro haqida barcha kerakli ma'lumotlar himoyalangan ko'rinishda saqlanadi. Hujjat muddati 10 yil bo'lib, undan so'ng yangisiga almashtiriladi. Rossiyada 90 kundan ortiq muddatga qolishni istagan barcha xorijiy fuqarolar, ularning maqsadi o'qish, ish, davolanish va boshqa bo'lishdan qat'iy nazar, ana shunday elektron hujjat rasmiylashtirilishi kerak bo'ladi. Xabarda aytilishiga ko'ra, birinchi navbatda ushbu tizim Moskvada ishga tushadi. Ayni damda Ichki ishlar vakili tomonidan ushbu jarayonni amalga oshirish mexanizmi ishlab chiqilmoqda. Eslatib o'tamiz, biroz oldin Ichki ishlar vakili migratsiya xizmati rahbari Kazakova mehnat migrantlari uchun Rossiyaning Gosuslugi portali muqobili paydo bo'lishi haqida ma'lum qilgandi. Kazakova aytishiga ko'ra, migrantlar yangi platformadan mobil ilova shaklida foydalanishi mumkinligi va kerakli davlat xizmatlarini elektron ko'rinishla olishlari mumkinligini xabar qilgandi. Malida portlashlar uyushtirildi, 52 yaqin odam qurbon bo'ldi. Kecha 9 avgust kuni Mali shimolining Niger bilan chegarasidagi 4 ta qishloqda terrorchilik hujumlari sodir etildi. Oqibatda 48 nafar tinch aholi halok bo'ldi. Terakt sodir etilgan Ankongo kommunasi gubernatori o'rinbosari Auram Kidanning ta'kidlashicha, qurollangan terrorchi guruhlar Uataguna tumanidagi qishloqlarga hujum uyushtirishgan. Uning ma'lum qilishicha, qurollangan terrorchi guruhlar Malining Ankongo kommunasining 4 ta qishlog'iga hujum qilishgan, jumladan Karo qishlog'iga qilingan hujumda 17 nafar, Dirguada 7 nafar, Deotoguevda 14 nafar va Uatagunada 10 nafar tinch aholi halok bo'lgan. Ko'plab mahalliy aholi og'ir jarohatlangan. Shundan so'ng Malining vaqtinchalik prezidenti Assimi Goita hujumlarni keskin qoralagan va mintaqaga antiterror operatsiya boshlanganligini ma'lum qilgan. Xabarga ko'ra, Goita Twitter'da Mali xalqi terrorizmga qarshi kurashda yanada qat'iyat ko'rsatishi kerakligini ta'kidlab o'tgan. Shuningdek, prezident hujumda halok bo'lganlar uchun 3 kunlik motam e'lon qilgan. Ma'lumot o'rnida, Sahel mintaqasidagi 3 ta davlat Burkina Faso, Mali va Niger so'nggi yillarda Al-Qoidaga aloqador guruhlar va IShID tomonidan muntazam ravishda hujumga uchramoqda. 2013-yildan beri Malida xorijiy harbiy missiyalar joylashtirilganligiga qaramay, mamlakatdagi terrorchi tashkilotlar hujumlarni davom ettirmoqda. 11 milliard so'mlik kuchli ta'sir qiluvchi dorilarni pullashga uringan jinoiy guruh fosh etildi. Respublikamiz bojxonalari tomonidan kuchli ta'sir qiluvchi dori vositalarining respublikamiz hududida noqonuniy muomalada bo'lishi va g'ayriqonuniy savdosiga qarshi tizimli kurash olib borilmoqda. Xususan, Davlat bojxona qo'mitasining Toshkent shahar bojxona boshqarmasi tezkor tuzilmalari xodimlari tomonidan Davlat xavfsizlik xizmati va ichki ishlar idoralari bilan hamkorlikda o'tkazilgan ko'p bosqichli tezkor tadbir davomida yirik miqdordagi kuchli ta'sir qiluvchi moddalarni aylanma yo'llar orqali respublikamiz hududiga olib kirib, so'ngra ularni Toshkent shahriga pullashga uringan
qilgan jinoiy guruh faoliyatiga chek qo'yildi. Poytaxtimizning Bektemir tumanida o'tkazilgan tezkor tadbirning dastlabki bosqichida avvaldan kuzatuvga olingan fuqaro boshqaruvidagi Mercedes-Benz Sprinter rusumli yuk avtotransport vositasi belgilangan tartibda ko'zdan kechirildi. Qarangki, mazkur avtomashina yukxonasidagi bodring solingan qoplar ostida 9 ta qopda hamda yo'lovchi o'rindig'i ostidagi bitta qopda jami 6076 ta flakonda Tropikamid tomchi dorilari yashiringan ekan. Poytaxtimizning Bektemir tumanida tezkor tadbir davom ettirilib, mazkur dorilarni qabul qilib olishi lozim bo'lgan shaxs ham qo'lga olindi. Jinoiy guruhning qing'ir rejasiga ko'ra, mazkur dori vositalari keyinchalik shahar dorixonalari bo'ylab tarqatilishi lozim edi. Ushbu holatda huquqbuzarlardan olib qo'yilgan Tropikamid kuchli ta'sir qiluvchi dori vositalarining umumiy qiymati 1 milliard 93 million 680 ming so'mni tashkil qilmoqda. Toshkent shahar bojxona boshqarmasining tezkor xodimlari tomonidan poytaxtimizning Yangi hayot tumanida o'tkazilgan tezkor tadbir davomida avvaldan kuzatuvda olingan shaxs boshqaruvidagi Lacetti avtotransport vositasi belgilangan tartibda ko'zdan kechirildi. Natijada mashina salonida 500 dona flakonda Tropikamid kuchli ta'sir qiluvchi dori vositasi, 3 dona Regapen kapsulasi, 32 gram gashish va 1 dona elektron tarozi borligi aniqlandi. Tezkor tadbirning navbatdagi bosqichi Chilonzor tumanida davom ettirildi. Bu gal avvaldan kuzatuvda olingan 2 nafar shaxslar Qatortol ko'chasida boshqa bir shaxsga 503 dona kuchli ta'sir qiluvchi modda Regapen dori vositasini oldi-berdi qilishayotgan vaqtida to'xtatib qolindi. Shunday qilib, yuqoridagi holatlarda kelgusida yurtdoshlarimizning, ayniqsa yoshlarning salomatligiga jiddiy xavf tug'dirishi mumkin bo'lgan qiymati salkam 11 milliard so'mlik kuchli ta'sir qiluvchi dori vositalarining noqonuniy aylanmasiga chek qo'yildi. Mazkur holatlar yuzasidan jinoyat ishlari qo'zg'atilib, tergov harakatlari davom ettirilmoqda.